Yangi yo'l shahar nom mahalla fuqarolar yig'indi yashovchi fuqarolar 30 yildan buyon mana bunday loy ta'mir talab ko'chalar muammosidan qiynalishayotganini aytib millar dasturiga murojaat qilishdi va biz muammoni o'rganish uchun manzilga yetib keldik va o'zim ham botib qoldim. Ismimni tanitmanki shu kun chang ko'chalarda yashab kelyapmiz mana. Men o'zim 40 to'lgan bo'lsam, mana 35 yil 40 yildan beri mana shahar. Mana shu yerda biz qon yig'lab yashayapmiz shu yerda. Mana bu yerda qarang, kim shu yerda shuni ham yashaydi? Qani hokimlar shu yerda yashirmakan? Bolalarimiz maktabga borib keladi, mana shu tizzasigacha loy bo'lib ketadi. Keladi, salafanlik yig'izib yuboraman, yirtilib ketadi yo'llarda. Nimasi bu? Qachongacha biz mana shuna qiynalib yashashimiz kerak? O'zligi shu yozda turpo kechganidan, turpo yuta olmagandan o'zligini to'r burchak qilib sementli qilib olishdi. Yana bizga mana shahvol. Mana yo'llarimizni qarang, mana shu yo'ldanchi mashina qanday qilib yursin? Botib qoladi mashinalar. Bu yerda qanaqa qilib bolalarimiz yuradi? Keyin mashinaku mayli, bolalarimiz qanaqa qilib yuradi bu yoqdan? Maktabga boradi, loyga botib, darsda qanaqa qilib o'tirsam, naqa loy kiyimda? Bironta odam bormi qaraydigan bularga? Hech kim yo'q, qaramaydi. Mana shu ahvoldamiz endi. Yo'llarni oka, mana yo'llarni qarang. Bu yo'llarda faqat mana oyoq kiyimlarda yurish kerak. Boshqa oyoq kiyim, yengil kiyim kiyolmaymiz bu ko'chada. Masalan, mashinada ham yurib bo'lmaydi. Bolalarni umuman ko'chaga chiqarmaymiz. Faqat uydan siz ko'chaga chiqsang, oyoq kiyiming loy, kiyiming loy, o'qishga, bog'chaga borish kerak. Biz o'zimiz chiqamiz, mana bunday qilib ko'tarib, mashinalarga tekis yo'lga olib chiqmaymiz. Suv o'tkazmoqchi bo'lishdi, kolashdi. O'sha loy endi yuramayapmiz mana. Biz ku mayli maktabga boradigan bolalar jo uval bo'lib ketdi. Aytgan nonga borib kelguncha mana etigim loyga botib o'tiribman. Bu mazam bo'lmay qoldi, skoriy kirmayman dedi, narag'dan buyoqqa tushmayman ham dedi, qorong'ida loyda kim kelgisi keladi? Loy mana mana shu ko'ringan yo'l o'sha qachondan yoshligimda shunday edi, haliyam shunday bo'lib turibdi. Murojaat qilganmiz hokimiyatga, birinchi domkomga, ular ham kelib mana bu yil kelib ketdi hokimiyatdan. Qilib beramiz dedi. Lekin hali qilingan yo'q. Bolamni 4 kundan beri issig'i chiqadi. Taksida ko'chaga chiqaylik deb chaqirtirdi, kelmaydi. Keldi mamit kechan. Ko'chamizdan ko'rdi, loyligini ko'rib qaytib keldi. Undan keyin skoriy chaqirdi. Skoriy ham kelyapti. Amallab bolani deydi, ko'chaga olib chiqinglar deydi. Issig'i chiqib yotgan bola bilan men qanaqa ko'chaga chiqishim mumkin? Bu mamnaqa yo'l bo'lgandan keyin skoriy ham kelmagandan keyin biz qanaqa qilib bu yerlarda mahallaga ham kirish kerakmi, do sharoitni ko'rish kerak. Mam hokimlar qaqa qaraydi, mahalla bilan shug'ullanadi. Kelishadi oddiy qog'ozga. Ha, bo'ldi. Xo'p, hal qilamiz. Bir hafta yoki 3 kun yoki 1 oy deydi. Qani, necha oy bo'ldi, hal bo'lmaydimi? Qachongacha? O'zing ham shu yerda bir kun yashab ko'rsin. Kimdir obязательно yiqilib, qoqilib, bir nima bo'lib oyoqlari, qo'llari singandan keyin hal bo'ladimi? Hal bo'lsin, qachongacha? Mana, mana ahvol, mana, mana. Har doim bolalar mana shu ahvolda boradi. Mana ertingdan yana yomg'ir ko'rsatyapti. Yomg'ir yog'sa yana mana shu ahvolda borib keladi bolalarimiz. Millar ta'mir talab va loy yo'llar muammosini o'rganayotganidan xabar topgan tegishli mutasaddilar mahallaga yetib kelishdi. To'g'risini aytish kerak, suvchining aybi bilan shu sababdan mana shu ko'cha loy bo'lib ketyapti. Mana kecha asfalt qilinadi shunda. Xudo xolasa qilinadi. Dasturga kiritilgan. Dasturda bir aniq bir muddati bormi, oxirgi sanasi bormi? Mashinani hozir kutib turibdi hozir. Mana hozir shu kunlarda bilyapsizki, shaharlar yoyildi kerakli ko'chalarga. Qaysi ko'chalarga asfalt qilinishi kerak bo'lsa, o'sha shaharlar yoyildi. Kechagi qor ushlab turibdi bizani. Qor ustiga qilmaylar shaharlar anaqani, erisin deb mana tush kerak edi. Yil oxirigacha asfaltlantiriladi, asfalt qilinadi. Millar ish bu muammoni ham o'z nazoratiga oladi va biz 20 kundan keyin bu mavzuga yana qaytamiz.